Yillar davomida biz qandaydir cheklovlar asosida bo'lgan bo'lsak, qandaydir jamiyatimiz ham bunga o'zini munosabatini bildirib kelgan bo'lsa, bugungi kunda biz mana ko'ryapmiz, erkin ravishda bizning fuqarolarimiz o'zini diniy huquqlarini amalga oshiryapti. Biz mana Adliya vazirligi sifatida ham bu sohani demak, diniy tashkilotlar ro'yxatidan o'tkazuvchi tashkilot sifatida ham shuni aytishimiz kerakki, bizga kelayotgan murojaatlar ham ko'paydi. Mana diniy tashkilotlarni ochish bo'yicha oxirgi 6 oyning o'zida biz 11 ta yangi diniy tashkilot ochilgan. Faqat islom yo'nalishida emas, balki boshqa yo'nalishda ham, ya'ni O'zbekiston Respublikasi bu dunyoviy davlat bo'lgan uchun har bir diniy masalaga bir xilda qaraydi. Bir yoki ikkinchi dinning orasida diskriminatsiya qilmaydi. Faqat diniy, demak, huquqlar bu konstitutsiya bilan himoyalangan huquq va uni amalga oshirish bo'yicha hech qanday to'siq bo'lishi mumkin emas. To'siq bo'lsa, bu qonunda yoziladi. Qonunchiligimiz yozilgan. Bugungi kunda masalan, ko'p ekspertlardan so'rasangiz, mana Amerika Qo'shma Shtatlari ham o'zim taklifini aytayapti. U yoki bizning qonundagi bu talablar ortiqchaligini aytayapti. Ko'plari bilan biz ko'p aytilayotgan tavsiyalar bilan rozi bo'lyapmiz. O'zgartiryapmiz qonunchiligimiz. Masalan, yaqinda diniy tashkilotlar ro'yxatdan o'tkazish nizomi qayta ko'rib chiqildi. Ro'yxatdan o'tkazish, demak, to'lanadigan to'lovlar 5 marta kamaytirildi. Hujjatlar, qana hujjatlar berish masalasi bo'yicha ham kamaytirildi hujjatlar turlari. Hisobot berish shakllari har chorakda bo'ladigan bo'lsa, bir yilda bo'ladigan bo'ldi. Ya'ni bu sohada ham biz oldinga qarab qadam bosyapmiz. Yana yaqinda o'zgartirish kiritmoqchimiz. Bugungi kunda diniy tashkilot tashkil qilish uchun 100 ta sizni qo'llab-quvvatlovchi insonlar bo'lishi kerak. Buni ham biz 2 barobar kamaytirib 50 ta odam agar shuni qo'llab-quvvatlasa, diniy tashkilot deganda, masalan, biz masjidlar ham diniy tashkilotga kiradi, ta'lim muassasalari diniy bu ham kiradi shunday tuzilmalarga. Ya'ni bu borada biz to'xtab qolganimiz yo'q.